nafis chayqaladi bir tup namatak. Yuksakda shamolning belanchagida quyoshga ko'tarib bir savat oq gul viqorli o'shaygan qoya labida nafis chayqaladi bir tup namatak. Mayin raqsiga hech qoniqmas ko'ngil, vahshiy toshlarga ham u berar fusun. So'nmaydi yuzida yorqin tabassum, yanoqlarni tutib oltin bo'sachun quyoshga tutadi bir savat oq gul. Poyida yig'laydi kumush qor yum yum, nafis chayqaladi bir tup namatak. Shamol injularni separ chashmadak, boshida bir savat oq yulduz chechak, nozik salomlari naqadar mas'um. Tog'lar havosining feruzasidan mayin tovlanadi butun holi, vahshiy qoyalarning ajib ijodi yuksakda raqs etar bir tup namatak. Quyoshga bir savat gul tutib xursand, nafis chayqaladi bir tup namatak.